Assalomu alaykum, hurmatli meni ko'rib turgan tinglovchilar. Men Alisher Qodirov, nemis tili o'qituvchisi va yillar davomida O'zbekistonda Target Education o'quv markazida nemis tilida dars berdim. Va hozirgi kunda faoliyatimni Germaniyada Sachsen-Anhalt Bundeslandda olib boryapman. Bilamiz, hozirda butun dunyo koronavirus sababli aziyat chekmoqda va insonlar karantinda uyda o'tirishdi. Shu sababli biz Target Education o'quv markazi kengashi bilan nemis tili darslarini onlayn tarzda olib borishga qaror qildik. Demak, darslarimiz onlayn tarzda olib boriladi. Men Germaniyada turib, darslarni onlayn tarzda o'taman. Onlayn tarzda olib boriladigan darslarni offlayn tarzdagi darslardan farqlari nimada? Birinchisi, bu onlayn masofaviy ta'lim, ya'ni hali bunaqasi bo'lmagan. Ikkinchisi, non-anavi ta'lim. Ya'niki, men Germaniyada bo'layotgan yangiliklar, o'zgarishlar, kunlik hayot haqida sizga ko'rsatib boraman. Uchinchisi, sizda Germaniyada o'qish, ishlash, yashash, faoliyat olib borish haqida qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, men to'g'ridan-to'g'ri javob berib boraman. Demak, onlayn darslarimizni siz bilan boshlaymiz degan umiddaman. Men Alisher Qodirov, Germaniya, Sachsen-Anhalt Bundeslandda. Ko'rishguncha, xayr.